Ya aka, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Dastlabki Yo, yo, sizgami? yo, yo, aka. Bir yo'q demasangiz yaxshilik qilmoqchi edim. Qanaqa? Sizga boshdan oyoq kiyim qilib bersam. Savob uchun. Yo'q, mengami? Ha, ha. Savob uchun aka. Yo'q, aka, rahmat. Mani dastavkalarim bor. Aka, ish vaqtingizni pulini ham o'zim beraman. Mana mana shu do'kon bor, o'sha yoqqa kiramiz, xo'p? Qani yuring aka. Xijolat. Yo, yo, xijolat bo'lmang. Yuring, yuring. Mana aka, yaxshi kunlarga keyin. Xijolat. Yo, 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 savob uchun aka, savob uchun. Aka, mayli, Yaxshi kunlarga bag'rimga keyin, bir mayli, bossin. mayli. Rahmat sizga. Mayli, Rahmat. xo'p, Alloh sog' rozi bo'ling. bo'lsin. Mana aka, hamma kiyimlaringiz. Aka, rosa xursand bo'ldim. Rahmat. Ya, salomat kattakon. bo'ling. Baraka toping. Rahmat. Dunyo turguncha turing. Salomat bo'ling. Rahmat. Iya. Bizani syomka qilyapti. Hey, Yo, yo, hey. aka, to'xtang. Allo? Ha, ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'zingizni bosing, bu o'zimizni bola. Instagramda obunachilarimiz bor. Shunga yaxshilik ibrat bo'lsin deb video qo'yamiz. A, u yigit Ha, ha. hozirgi ishlarni. Hech xijolat bo'lmang. Aka, kechirasiz-u. Bu qilgan ishingiz savob yig'ish uchunmidi yoki layk yig'ish uchunmidi? Savob uchun albatta, aka. Sizga bu kiyimlar. Mana ahmoq. Hozir manfaatlar ustiga qurilayotgan bir dunyoda bitta bo'lsa ham yaxshi inson qop tutib xursand bo'lib yurgan ekanman. Aka, bir og'iz o'zimdan so'ramabsiz-de. Man balkim syomkaga tushishni xohlamasdirman. Qarindosh urug'im ko'radi. Farzandim ko'rib qolsa-chi? Otam qiynalib ishlab yurgan ekan demaydimi? Bekor qildingiz aka. Mani Xudoga shukr, oyoq qo'lim butun, tirikchiligim bor. Halol mehnat qilib oilamni boqib yuribman. Akajon, oling. Shu narsalarni olib qo'ying, menga kerak emas. Aka, savob uchun qilganman, oling. Aka. Mani yoki o'sha obunachilaringizni aldarsiz. Lekin Xudoni aldolmaysiz.